Yana bir bor assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar. Mana bugun videolarni Samarqand viloyati Payariq tomonidan olib boramiz. Kanalga like bosib qo'llab turasizlar. Siz so'ragan videolarni qo'yamiz. Video syomkalarni boshlaymiz. Hatto do'stlar, obunachilar, bu yerda ajoyib ustakalarimizni fasadni avoy, termopanel hamda termo travertdan hozir ishlab chiqaryapti. Narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizni qo'llab turasizlar. Qani ketdik. Mana yurtdoshlar, ichkari qismga kirdik. Bu yerda termopanel, termo travertdan gipki kamin bor deb aytib o'tdik. Mana Elyor akamizdan hozir ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Elyor aka, adashib bo'layotganmiz. Aka, zo'rmisiz? Sog'lik zo'rmi? Ishlar yaxshi bo'lyaptimi? Yaxshi, Allohga shukr. Qanday o'zlaringiz yaxshi? Rahmat, Xudoga shukr. Bir obunachilarimizga ma'lumot berib o'tkazsangiz. Assalomu alaykum, Elyorus kanalining obunachilari. Men bugun sizga o'zlarimiz chiqarayotgan mahsulotlarni tanishtirib o'tmoqchimiz. Bizda hozir gipki kamin bor, termopanel bor, ikki xil. Keyin bu tomonda termotravertlarimiz bor. 3 xil narsa hozir xohlasa ishlab chiqaryapmiz. Mahsulotlarimiz 3 xil. Ustalarimiz bor. Boyagidek usta so'raganlarga ustalarimiz ham bor, yopishtirishga. Dastavkalarimiz Samarqand bo'ylab bepul. Dastavkalar xizmatlari tekin. 12 viloyat bo'yicha bo'laveradi. Ha, xudo xolasa sizlarga telefon qilsa bemalol ishlayveramiz, nasib bo'lsa. Bu gipki kaminlarimiz. Gipki kaminlarimiz Elyor aka bizda stanokda kesiladi. Hozir shuni kesilmaydi. Hamma razmerlar, standartlar bir xil bo'lib chiqadi. 4 xil, 5 xil razmerlarimiz bor. G'ish razmerlarimiz eng kichkinalari mana shu 8 ga 33 bo'lyapti. Keyin bundan buyog'iga keyin katta razmer bo'lib ketaveradi. Bularmizga 10 yil kafolat beryapmiz gipki kaminlarimizga, termopanellarimizga 10 yil. Endi hamma kafolat 10 yil, 15 yil, 20 yil deb kafolat beraveradi. Avvalambor xudo, ertaga nima bo'lishini hech qaysimiz bilmaymiz. Shuning uchun mahsulotlarimizni bizlar az termopanellarimizni Rossiyada Krasnodarda Texnoston kompaniyasidan o'rganib shu retseptlar bo'yicha chiqaryapmiz termopanellarni. Xudo xolasa o'zimizni ob-havoda yaxshi turib xizmat qilib beradi uzoq yillar. Qarang, bu gipki kaminlar necha puldan bo'lyapti? Hozir gipki kaminlarimiz 55 mingdan bo'lyapti. Bunga yopishtirilgan klayini ustidan bir marta sepadigan lakini qo'shib beramiz. Borib o'rnatish o'zlaringizdan yo? Borib o'rnatishga ustalarimiz bor. Endi borgandan uyda devorlarini ko'rib, uy egasini o'zlari savdo qiladi. Yopishtirilgan 3 ta 4 ta boyagidek gruppa ustalarimiz bor. Hech bir nima bo'lgani yo'q. Shu odamlardan rahmat olyapmiz, hech bir nima qilganimiz yo'q, Allohga shukr. Boshlaganimizga 3 yil bo'ldi, 3 yildan o'tyapti. Hech bir nima bo'lgani yo'q, Allohga shukr, yaxshi. Termopanel. Bu termopanellarimiz 80 ming so'mdan, bu bir qavatlisi. Bu 2 qavatlilar bor, u tomonda ham bor. Ular 110 mingdan bo'lyapti. Bular, bu termotravertlarimiz bor. Keyin bu termotravertlarimiz bularning narxi qalinligi 4 cm bo'lsa 120 mingdan, penoplastning qalinligida, plotnosti 20 bo'ladi, 4 cm bo'lsa 120 mingdan. Shu qalinligiga qarab bemalol shu qalinligiga qarab nimada narxida 10 ming, agar yuqa bo'ladigan bo'lsa, uchlik bo'ladigan bo'lsa 110 ming, shunday bo'lib narxlar ketaveradi. Albatta. Xudo xolasa bitta bog'cha bilan bitta domga zakaz olganmiz, nasib bo'lsa bu kelishlaringizga hozir nargi sexda bolalar chiqarib yotibdi. Nasib bo'lsa yopishtirayotgan jarayonlarni ham chiqaramiz. Hozir bu yerda aslida gipki kamin chiqaramiz. Nargi seximiz sal uzoqroqda, xudo xolasa sizga shuni devorga yopishtirganini ko'rsatamiz deb qilamiz, nasib bo'lsa. Albatta kelishilgan narxlarda qilib berasiz, xudo xolasa. Nimasiga kvadratiga qarab kelishtirib qilib beraveramiz, xudo xolasa. Hozir bularni bundan tashqari har xil svitda rangda bo'ladi, ha? Qarang, Elyor aka, bunda hozir bu rang bilan bu rang tabiiy rangda aka. Bu travertinni o'zini toshidan bo'lgan tabiiy rang, bu mramordan bo'lgan tabiiy rang aka. Ranglari agar klientning tabiga qarab toshni bo'yab
chiqarib beraveramiz. Ranglar har xil. Gipki kamenda ham, termopanelda ham, bu termotraventinda ham misol ranglarni har xil qilib chiqaraversa bo'ladi. Ranglardan hech qanaqa bo'lmaydi. Ha, Ilyar aka qarang, bu termopanel dedingiz, bu yozda salqin, qishda issiq qiladi-a bu? Ha, xuddi shunday bu yozda uyingizda boyagidek konditsionerdan nimadan ekonom plus tokdan salqin ushlaydi, qishda issiq ushlaydi. Chunki o'zimizda ham nimalarda, xolodilniklarda ham oddiy termos suv solib qo'yilgan termoslar chekasi ham xuddi shunaqa penoplast bo'ladi. Keyin bu anjam morojnilarni kun bo'yi yo'l ustida quyoshda olib o'tiradi-ku, o'shani nimasi, korobkasi xuddi shunaqa penoplastdan bo'ladi ekan. Ha. Mana hurmatli yurtdoshlar, penoplast mana qo'yilgan. Yozda salqin, qishda issiq tutadigan mana shu termopanel bo'ladi yurtdoshlar. Hozir kunlar o'sib ketdi, ko'pchilik talab qilyapti bundan. Qarang aka, bunda idegasidan qanday xarajat bo'ladi bunda, termopanelda? Agar bizlardan termopanelni olsa, buni hozir ikkitasi 1 kvadrat hisoblab beryapmiz. Ikkita panelni 1 kvadrat hisoblab beryapmiz. Ikkita panelimiz 110 ming bo'lganda, u usta pulidan orqasiga ketadigan materialdan tashqari bo'lyapti bu. Bizlar faqat shu termopanelni o'zini beramiz, keyin qachon montajni qilib bo'lib ishni tugatgandan keyin ustidan sepiladigan lakini beramiz. Bunda. Bularimizda orqasiga yopishtiradigan kafinliklarni qo'shib beramiz. Bu termotraventinlarda orqaga qo'yiladigan, yopishtiradigan kafinliklarni qo'shib beramiz. Uyda egasidan usta puli bo'ladi. Agar endi devorga qarab, yana endi aytib bo'lmaydi-ku, devor birovlarda qiyshiq bo'ladi, birovlarda to'g'ri tergan bo'ladi. Qishlar ham shunga qarab bu tomonga kelishib ketilaveradi. Bu qanday g'isht terilgan uylarga ham qimshoq bo'lish kerak-a? Yo'q, bunga qumshoq bo'lsa ham bo'ladi. Endi asosan odamlar hozir shuna uyni ko'targandan keyin g'ishtni ustidan yopishtirsa ham arzon tushyapti. Shu vaqtdan nimadan ertaga ya gipki kamin qilaman deydi, ya traventin qilaman deydi. Bu narsa arzonga tushyapti uyda egasiga. Uyda egasini qiladigan plus tomoni bunda qilgandan keyin uyda issiq sovuq ushlashini u narsa foydasi bo'ladi. Mana hozir yangi nimalarimiz chiqdi, misol gazlar ham, svetlar ham ekonom bilan ishlatilsin deb aytilyapti. Endi agar shu narsadan bo'lsa, ham gazdan ham, svetdan ham, misol tokdan ham ekonom tomonlar bo'ladi, sezilarli darajada. Bu rekaga qotiriladi-a bu? Yo'q, bu rekaga qotirilmaydi. Ha, mana bu nimalar? Bunimiz devorga qo'ygan vaqtda, misol bu devor deydigan bo'lsak, orqasiga kafinlikli suriladi. Kafinlikli surilgandan keyin devorga yopishtiriladi. Bunisi agar pishgan g'isht bo'ladigan bo'lsa, va dubl samarezlar bilan, dubl mixlar bilan qotirilib ketiladi. Agar loy g'isht bo'ladigan bo'lsa, oddiy mix bilan ham shuna mixlanib ketilaveradi. Bu yana ustiga tushib ketaveradi. Buni ikkinchisi ham shunday, bu temirchalari, kiriklanalari umuman mushak qilmaydi bir-biriga. Mana qadrli obunachilar, termopanelimizni orqa tomonlarini ham ko'rsatyapmiz. Bu esa gipki kamin har xil xohlagan svet ranglarda chiqarib berishadi. Yurtdoshlar xohlasangiz mana bunday gullar bilan yopishtirib, sifatlariga javob garantiyalar bilan qilib berishadi. Mana bunday ajoyib rasmlar ham tushirib berishadi mana. Bemalol ekranda nomerlarga bog'lanib murojaat qilaverasizlar aziz yurtdoshlar. Hurmatli yurtdoshlar, hozir sizlarga ustakalarimizni ish jarayonlaridan ham videolarni qo'yib beramiz. Payariq tumanidan va Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahridan bo'lgan ish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Qadrli obunachilar, bu obyektimizda g'isht razmerlarimiz 49 ga 19 razmerda ishlatilgan. Bu obyektimizning kvadrati 75 kvadrat bo'lgan. Bu bitishi usta puli buni 40 ming so'mdan ustalar yopishtirgan. Materialimiz 55 mingdan bo'lgan. Uyning egasiga bitib kelishlari bitishi polnusta 100 ming 105 ming atrofida bo'lib tushgan. Bu mahsulotimizni sifatiga hamma tomoniga o'zimiz garantiyasini beramiz.
Xudo xolsa 10 yil garantiya beryapmiz. Avvalo xudo. Hurmatli obunachilar, bu obyektimiz Kattaqo'rg'on viloyati, Kattaqo'rg'on shaharda bo'lgan. Bu yerda bu ham gibki kamin. G'ish razmerlarimiz 8 ga 33. G'ish rangimizga keladigan bo'lsak, neobichniy rang chiqqan. Bu obyektimizga ham xuddi shunday 55 mingdan material sotilgan. Usta pullari 40 ming so'mdan bo'lgan. Bu obyektimizda bu atkozlariga pokakdan bo'lgan plyuntuslar qo'yilgan. Ular отдельно bo'lgan. Lekin juda boy bagati ko'rsatib turibdi. Marhamat. Hurmatli obunachilar, bunimiz termotravintin. Shoxlarga e'tibor bering. Ranglar bir xil. Shoxlar hammasi o'z nimasiga keladi. Bu darvozamizda chekkalari bo'lsa, pokakdan bo'lgan tegalarimiz yopishtirilgan. Общий obyektimiz 55 kvadrat bo'lgan. Usta pullari 50 ming so'mdan yopishtirilgan.